Hoş, mən əndi ikinci projektini qoyuramız. Xoş, mənə katta projektorların içində iki tə kondensator oladı. Yani şu kondensatorlar kəm edirib bir yerdə toqdu. Mənə bu boş durgan joylarga hazır qalay sotib çıxamız. Hoş dostlar, mənə ikinci projektorunu bayat kıldım mənə. Kalay bilen bayatlayıp çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 de lampçıka yok iken. Eğer şimdi lampçıka tapılgene de o'rniga qo'ysa bo'lardi. Buni sizga aytdim, ikkita kondensator. Bu esa plastmassa YPK atrajat etib turadi. Hozir yoqib ko'rsataman. Juda ham yaxdi. Yorug'ligi juda ham ko'p mana. Mana do'stlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana do'stlar, projektorni tuzatgan edim. Boya ko'rganingizdek yaxshi yonib turgan edi. Xo'sh, bu narsaga garantiya yo'q. Mana shu lampochkani olib tashlab, payat qilsa ishlab ketadi yoki ishlamay ham qoladi. Bu narsaga garantiya yo'q. Masalan, mana bu lampochkani
almashtirsangiz, boshqa lampochka qo'ysangiz, yonidagi kuyadi. Yonidagini boshqa qo'ysangiz, bu tomondagi kuyadi. Mana shunday bu. Неудачный ремонт деп айтылады. Бұл ремонт оқшамады. Мана. Токат қып көрсетемін. Мана. Боя яны янып тұрған еді. Енді совсем ішлемей қалды. Ана шундай халатлар хам болады. Bunu hammasini remont qilib bo'lmaydi. Uni remont qilish uchun mana bunday lampochkadan topish kerak. Keyin ana shularga qo'yib chiqish kerak. U lampochkani topish uchun boshqa bir lampochkani razborka qilish kerak, uni olib turib bunga qo'yish kerak. Mana shunday bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.